O'tirganda kim bitta hisoblar. Kursdoshlar nimada? O'zi kontrakt o'qiysanda menga yana mehmon olib kelasan. Xush kelibsizlar, yigitlar. Ota onang yaxshimi, onang? Kiringlar. Fu, buncha chang o'rta uyinglar buncha kichkina. Kattasi kerakmi? Uyni kattasi kerakmi? Kiraver o'zi kichkinasiga, keyin kattasini ham qilamiz. Omin. Sizlar keldinglar, balo kelmasin. O'zi qachon ketyapsizlar? Ertaga ketamiz a? Dushanba ketinglar. Ha, bular bekorchimi sanga? Ishlari bor. Ertaga ketasizlar a? Oyi, o'rtoqlarimga katta gapirib qo'ygandim-da, Demzira deb tosh qilib bering. Beraman, o'g'lim. Qo'y 2dan bo'lsin. 6dan bo'lmaydimi? 6 ham bo'ladimi? Qazi deyapti. Amaki, tualet bormi? Yo'q, biz inanib ku. Ha? Ha, bor, конечно. Ko'rsata olasizmi? Yo'q. Amaki qayerda u? Ha, erta. Xola, jakuzi yo'qmi? Jakuzi nima? Cho'milishga-da. Ha, bizda optava bor. Aptava nima edi u? Optimallashtirgan cho'milish asbobi. Amaki uzoqmi? Isming nima sani? Nurik. Nurik, sabr qilib yuring. Ey, ustilarni chechmay yotinglar, sovuq bo'ladi. Atak pechkani jag'ib qo'yganman. Bo'pti. E, Xollashga, pollashga, Nurik qatta? Nima u, itingmi? Yo, kursdoshimiz. E, to'rtinchilaring bor edi-ya, u tualetga ketgan. Hali beri kelmaydi. Mana keldik. Mana tualet, kir. Amaki bo'ldi, уже foydasi yo'q. Nimaga? Endi ko'proq влажный kerak bo'ladi, xolos. Yur, ketdik. Ertalabgacha boramizmi? Ha, tezroq yursang boramiz. Tinchlikmi, Panji? Kursdoshlaringni olib kelsa bir tanishib qo'yaylik. Achki, bu yoqqa kel. Yoqqa. Ochking qimmat ekan a? Sovg'ami bu? Bu yoqqa, bu yoqqa kelsan. Tushunmadim. Tushunmadim, akalarimga telefon qilaman. Tushunmadimmi? Любой ga qil. Olyaptimi telefonni? Antena yo'q. Mobil uzmasmi telefoning? Yo'q. Mobil uzni ishlatish kerak, o'shaning uchun. Hozir vodiy shaharlari Namangan, Andijon, Farg'ona, Qo'qonda 5G ishlayapti. Internet uchyapti. Xohlasangiz bitta urib seni ham uchirib yuboraman. Tushundingmi? Panji. Assalomu alaykum, amaki. Nima mani mehmonlarim jinni qilyapsan? Просто tanishdik. Tur, yo'qol uyingga. Xo'p bo'la. Nima sasiyapti? Sen yuvmadingmi hali? Evvel. Qayerdasan, Nurik? Viloyatdan, Sanchi? tumandan. Oho, man sizlarni kirib kelishinglarda bir Nyu Yorkdanmi deb o'ylayapman. Qazini bilmaysanmi nimaligini? Qazi nimamish? El mira, el mira.